Bugün en katta takrar bo'lsa ham aytaman. Oilalarning ajrimiga sabab bo'layotgan bitta narsa bor. Bu jaholat. Ko'p oilalarning ajrimiga endi ajrim o'z-o'zidan bo'lib qolmaydi. Oldin qancha janjal bo'ladi. O'sha narsaga sabab bo'layotgan narsa jaholat. Erkak jonivor choyxonaga boradi, masjidga keladi, baraka topsin. Treninglarga qatnaydi, kurslarga boradi. Ayol esa bola tug'ish bilan ovora. Yosh kelinchaklar hayotlarining avvalgi yillarida farzand ko'rish missiyasi bilan ovora. Aslida bu missiya bir buyuk missiya, to'g'ri. Ammo bu degani bola tug'sin, o'qimasin degani emas. Erkak o'zidek ayolini ilmiy salohiyati o'sishiga e'tibor qilmayapti. İlim bir yoqda bo'lsa, o'zi yeganini oilasiga yedirmasligi bir sabab. O'zi kiyganini oilasiga kiydirmasligi yana boshqa sabab. O'zi bilganini oilasiga bildirmasligi esa asosiy sabab bo'lyapti. Qanday sabab? Nima deb o'ylaysiz, ikkita odam nima uchun do'st bo'ladi? Lug'at olimlari aytadilarki, as-sadaqatu ittifaqul qulubi alal mawaddati. Va lihada la yuqalu Allohu sadiqul mu'min. Kama yuqalu waliyuhu habibuhu va khaliluhu. Sadoqat degani, do'stlik degani qalblarning muhabbat va mehrga ittifoq qilishiga do'stlik deyiladi. Ya'ni ikkita odam do'st bo'lyapti, nima uchun? Qalbi ulfat bo'lyapti ularni. Ruhi ulfat bo'lyapti. Ruhi masofadan turib bir-birini izlaydi kerak bo'lsa. Ruhi ruhiga tushsagina ikkalasi do'st bo'ladi. Er-xotinim xuddi shunday. Qalbi muhabbat bilan bog'lanadi. Yoki kimdir ularni bog'lab qo'yadi, nikohdan keyin muhabbat paydo bo'ladi, ular oila quradi. Lekin qalblarni saqlab turadigan narsa, do'stlikni ham, er-xotinlikni ham saqlab turadigan narsa bu saviya bo'ladi, ilmiy saviya bo'ladi. Agar do'stlik boshlansa-yu, do'stning biri o'qib rivojlanib ketib, ikkinchisi johilligi holida qotib qolsa, narigi o'qigan do'st bu johil do'stdan zerikib boshlaydi. Ikkovlari gaplasha olmaydilar. Nimani gaplashishadi axir? Gaplasha olmay qoladilar. Sekin-sekin ora sovib do'stlik uziladi. Er-xotinlik ham xuddi shunday. Er ayolini ilmiy tarbiyasi bilan mashg'ul bo'lmadi. To'g'ri. Aytishi mumkin odamlar, aslida buning haqqi emas-ku. To'g'ri. Qizni o'qitish otaning vazifasi. Erni haq o'laroq vazifasi emas. Lekin er azbiroy o'zi uchun oilasi va farzandlari uchun haq talab qilib o'tirmaydi-da, fazil ham talab qiladi. Fazil er oilasi uchun, bolasi uchun ayolini o'qitish kerak. O'qishiga sharoit yaratib berish kerak. Bugun qizlarni o'qitmayapmiz gapdi ochig'i. Ko'pchilik qiz bolani o'qitishlikni kareh ko'ryapti. Qiz bola birovning xasmi deyapti. Qiz bola birovning xasmi emas, o'zimizning naslimiz deb aytdik. Qiz bola o'qib nima qilardi? Ostona hatlab ko'chaga chiqmaydi-ku, uyda o'tiradi-ku bolasiga qarab deb noto'g'ri o'ylayapti. Bu zamon Hazrat Alining gaplarini eslang. Bolangizni o'zini zamoniga qarab o'qiting dedilar. U sizning zamoningizda yashamaydi. U o'zini asrida yashaydi dedilar. Bu zamon birodarlar, bu zamon oldingi zamonlardan farq qiladi anchagina. Zamonning o'zi zamon, lekin bu yerdagi pastu balandlar, qoida, qarorlar, odat, urflar farq qiladi. Bugun qiz bolani ham o'g'il boladek o'qitmasak biz yutqizib qo'yamiz. Bo'lib ham bola onadan ilk tarbiyani oladi. İlk darsni oladi. Agar ayolingizni o'qitgan bo'lsangiz yoki o'zi o'qigan ayol bo'lsa, siz bitta og'ir mas'uliyatdan yengillashgan bo'lasiz. Bolani boshlang'ich ta'limidan qo'lingiz yengil bo'ladi. Chunki u bilan onasi shug'ullanadi. Bugun ko'p oilalarda bu muammo birodarlar. Otalarda vijdonini qiynayotgan narsa. Chunki ishlaydi, charchab keladi kechqurun, bolasi bilan yarim soat o'tirib dars qilishga uni qurbi yetmaydi, charchab qoladi. Asabi charchagan bo'ladi. Ammo uyda ayoli bu vazifani bajara o'tirsa qancha xursand bo'ladi ota. Ko'ngli tinch bo'ladi bolasidan. Chunki bola uchun ota javobgar, mas'uliyat bor. Bu mas'uliyatni onasi yechib turgan bo'lsa, hal qilib turgan bo'lsa, albatta ona, ota xursand bo'ladi. Onadan rozi bo'ladi ayoldan va uni yaxshi ko'radi. Qiz bolalarni ham o'g'il bolalarni o'qitganday o'qitish kerak ekan. O'qitib oliy ma'lumotli qilib turmushga chiqarish kerak. Bu zamon shunday zamon.